Ana. Aslida qarang. Qo'lingizga olib ko'rasizmi? Ko'ramiz. 8 yashik. Mana hurmatli yurtdoshlar, hurmatli yurt tomoshabinlari. Buxoro viloyati qayt bu? Rasuljon? Mana Buxoro viloyati Xonobod tumaniga mana telefon qilchuvchilar olib keldik. Mana mutaxassisimiz joylab berishyapti hozir. Mana bu holatni qarang mana. Bu yerda tayyor zavod bor. Ishlab chiqaruvchi mana mahsulotlari bilan tayyor mana. Gumlari bor. Tepada navis qilingan. U tarafga ham navis qilinyapti chuvalchim uchun. Mana bu ham navis qilingan joy. Tayyorga mana xudo xolasa chuvalchilar qo'yib beramiz. 8 yashik. 80 dorasin joy endi. Mana bu chuvalchilar hozir o'sha gumus bo'lgan holatda. Bittasini ko'rsatamiz. Bismillah. Mana chuvalchi tepasi gumus bo'lib qolgan. Mana hozirgi holati. Hammasi o'sha aktib. Qo'qondan mana Buxoroga chuvalchilar yetib keldi-da aka. Mana aslida qarang. Qo'lingizga olib ko'rasizmi? Mana bittasini ishqibozlikka mashq ko'ring. Har bitta yashikda bemalol ko'rib olaver. Har bitta yashik hammasi shunaqa izi qolibdi. Bu barakada bu. Sizning uyingizning barakasida. Mana shu tashni to'kingda, bitta to'kib ko'ringda ichini ko'rasiz. To'kingda. Hammasini to'k. Ha, to'king, to'king. Iloji ham yo'q. Mana biz shogird ustoz bo'lamiz o'zimizga. Issiq havoda yonib. Mana aka qarang. Aka mana ichida ichib olchingni ko'ringda. Mana to'kdikda mana. Mana holat hammasi buni ichi holatda. Bitta yashikda nechta dona bor aka? Taxmin. Endi shuni sana bo'ladimi qarang? Sana bo'ladi uni. Bo'lding qarang, go'sh bo'yapti-ku. Go'sh bo'yapti. Hamma joyi qarang. Bu cho'lchenichi, solasiki yetib kelguncha hamma tagi cho'kadi. Ustida faqat o'g'it o'zi qoladi. Ichkariga kiradi. Sira tushunmaydim. Siz hali sekin chuvolasiz masalan. Kaliforniya qizil chuvalchaylari. Bularga hozir shunday suvni berishingiz bilan hammasi jonlanib ketyapti. Ha, sekin boshlaydi. Hammasi jonlanib. Shilang bormi shilang? Suv yangi oziqani yeyishni boshlaydi. Bizlar kachaykadan suv bersak bo'ladi. Mana xonadonlari. Kachaykani suv. Bo'rad aka, bo'rad. Faqirdanmi yo'q? Ha, faqirda, faqirda. Mana hurmatli tomoshabinlar, mana xonadonlari. Belda belbog'i. Rasuljon og'aning? Belda belbog'i bor. Ay, aktiv holda ishlayapti. Nima barakasini bersin. Rahmat aka. Qo'qondan keldi aka. O'qoring yashikdan fitga. Hozir mana aqlimni bekitamiz, kel yonimni. Bitta sek bekitib ko'raman. Ha, sek bekitib qo'y. Yo, bunday qo'yib, bunday qo'yib. Patir o'qimasin mana. Keyin olib tashlaysiz. O'zim aytaman. Rasuljon? Davo. Telefon nomeringizni aytib qo'yaymi bittalar? 91 lik. 91 lik, ho? 310 91 23. 91 23. Buxoro viloyati Xonobod. Ha. Mana shu joydan agar qiziquvchilar bo'lsa, bemalol kelishlar mumkin. Biz endi Qo'qondamiz, mana bu yerda ukam Rasuljon xudo xolasi mana o'qib o'rganish telefonda. Salkam bir 15 kun o'qidingiz-a telefonda. Shunday. Mana hozir mana 15 kun deganda mana kelib keldi. Chuvalchilar. Doim barakasini bersin. Rahmat aka. Duo qilib bering aka endi. Sahnani qo'yaylik. Kamay keyin qilib beraman. Ustozim tangmay ulug'laydi-ku. Sen davom ber. Sen endi barmoq. Doim mujon aka. Nima niyatlaringiz shuni boshlagan bo'lsalar, Alloh niyatlaringizni qizorsin. Bizning ustozlarimiz yo'lini biz o'limizda bizning xonadonimiz barakasi, sizning xonadoningiz Alloh berasin. Rahmat. Allohga. Shunaqa bo'ldim. Yaxshi, xursand bo'ldim. Do'ylar zo'r qilingan. Yaxshi.